Assalomu alaykum. Bu videoda Python'da ma'lumot turlari to'g'risida gaplashamiz. Demak, ma'lumot turlari ingliz tilida data type deyiladi. Menimcha o'zbek tilida ko'pchilik massiv deb ham o'rganadi buni. Demak, bu yer barcha dasturlashtirilarda turli xil ma'lumot turlari bor. Bular biri integer, ya'ni raqamlar, undan tashqari string, bular bog'lanma hisoblanadi, ya'ni harflardan matn hisoblanadi, deyarli matnlardan, nima deydi, harflardan tashkil topgan bir bog'lanma, aytaylik salom, avvalgi videoda yozganimizdek. Va mana bu yerda raqamlar bo'lsa, oddiy shu 1, 2, 3 shunga o'xshash raqamlar. Undan tashqari yana float degan ma'lumot turi bor. Bu nima desa bo'ladi, uni only kasr sonlar hisoblanadi. Only kasr sonlar hisoblanadi. Bunga misol qilib aytishimiz mumkin. Aytaylik 3.4 yoki 5.10 yo 132. Mana shu float hisoblanadi. Ya'ni buni nuqta va mana bu kasr qismi bor. Undan tashqari list bor. Listlar, ya'ni bular ham bir ma'lumot turi. Undan tashqari tuple. Bu ham listga o'xshash ma'lumot turi, mana bu holatda beriladi. Va undan so'ng dictionary, bu ham mana bu ko'rinishda bo'ladi. Demak, mana shular ma'lumot turlari hisoblanadi. Bugun biz allaqachon sizlar bilan raqamlar to'g'risida gaplashdik va float haqida gaplashmadik, lekin float ham shunga o'xshash, raqamlarga o'xshash. Va bugun sizlar bilan string to'g'risida gaplashmoqchimiz. Demak, string bu mana shu text hisoblanadi, oddiy matn. Buni misol uchun misolda ishlatib ko'raylik. Aytaylik, buning uchun bir o'zgaruvchi yaratamiz. Misol uchun test deb nomlaymiz buni. Test deb nomlab, bunga aytamiz salom, dunyo deymiz. Mana shu demak text ma'lumot turi, string ma'lumot turi. Va buni print qilamiz. Print qilsak demak, bu yerdan buni yurgizamiz Python faylni va bu yerda salom dunyo deb chiqaryapti. Va ma'lumot turini bilmoqchi bo'lsak, biz buni type degan funksiyasi bor, ya'ni turini ko'rsatadi. Demak, biz testni, ya'ni mana buni ma'lumot turini bilmoqchimiz, qaysi turga mansub. Va ko'rib turganingizdek str qaytaryapti, ya'ni string degani. Xo'p, string bilan nimalar qilishimiz mumkin? String bilan turli xil ishlar qilishimiz mumkin. Aytaylik, u bilan index qilishimiz mumkin, indexing qilishimiz mumkin. Aytaylik, stringda 0-chi o'rindagisini olmoqchimiz. Kompyuterda kompyuterchilar 0 dan boshlab sanashni boshlashadi va mana shu 0-chi joydagi sini olyapmiz. Buni aytaylik, a ga tenglab qo'yamiz. Va so'ng ani print qilamiz va bizga qaytarish kerak bo'lgan natija s. Demak, indexing qilyapmiz. Bu yerda istalgan raqamimiz berishi mumkin. Aytaylik, 3-chi o'rindagisini bermoqchimiz. Demak, bu yerda o qaytaryapti, ya'ni mana bu yer. Va oxiridagisini olmoqchi bo'lsak, bu yerga biz -1 beramiz va mana shuni undo belgisini qaytardi mana bu yerda shu. Va undan tashqari yana qilishimiz mumkin bo'lgan narsa slicing deyiladi. Slicing bu ana shu tekstni qirqib olish. Aytaylik, mana shu salom degan so'zni qirqib olmoqchimiz. Buning uchun biz test deymiz va mana shu yerdan, demak, buni belgilaymiz va 0 1 2 3 4 4. Ya'ni boshidan boshlab mana shu 4-chi o'ringacha bo'lgan harflarni qirqib ol deyapmiz. Va ani print qilishimiz kerak. Va ko'rib turganingizdek salo deb chiqardi, lekin buni 5 qilishimiz kerak ekan, chunki oxiridagisini olmaydi va 5 gacha bo'lgan joyni ol deyapmiz. Va bu yerda salom deganini qaytardi. Aytaylik, dunyo degan so'zni olmoqchimiz. Uning uchun 5, 6, 7. Demak, 7-chi o'rindan boshlab
oxirigacha bormoqchimiz. Balki oxirigacha emasdir. 8, 9, 10, 11. 11gacha, ya'ni 12gacha bormoqchimiz. Dunyo degan so'zni mana qirqib oldik. Va demak, oxirigacha bormoqchi bo'lganimizda, demak, buni bu holatda qo'yar edik. Va bizga dunyo va undo belgisi bilan qaytaradi. Undan tashqari qilishimiz mumkin bo'lgan narsa, biz avvalgi videoda aytganimdek, tekstni ko'paytirishimiz mumkin. Aytaylik, test 2 deb nomlaymiz va bu yerda mana shu test tekstni ko'paytiramiz. Aytaylik, 2 marta ko'paytiramiz. Va mana shuni print qilamiz. Va bizga qaytarish kerak bo'lgan narsa salom dunyo chiqyapti. Va undan tashqari mana bu tekstlarni qirqish bilan birgalikda ularni qo'shishimiz ham mumkin. Aytaylik, mana bu yerda A ni dunyoga tengladik, B ni bo'lsa bu yerda aytaylik testni boshidan boshlab 5-sigacha ol deymiz. Va undan so'ng mana bu yerda mana shu B ni A ga qo'shamiz. Bu concatenation deydi, ya'ni tekstlarni bir-biriga qo'shish. Ko'rib turganingizdek, salom dunyo deyapti va bu yerda bo'sh joy bo'lmaganligi uchun shu ko'rinishda beradi. Uning uchun oddiy qilib mana shu yerda bo'sh joy qo'shamiz. Mana ko'rib turganingizdek, mana bu tekstni qaytardi bizga. Demak, bu yerda bo'sh joy bor mana bu yerda. Lekin aytaylik, misol uchun string bilan raqamni qo'shmoqchi bo'lsak, misol uchun aytaylik, dunyo degan so'zga qo'shamiz 2 bo'lsa, xatoli qaytaradi bu, chunki ma'lumot turlari turli xil bo'lgani uchun biz ularni bir-biriga qo'sha olmaymiz. Misol uchun ko'rsak, qani buni print qilamiz hozir. Ko'rib turganingizdek, bu yerda cannot concatenate string and integer objects. Demak, ma'lumot turlari turli xil. Shuning uchun biz oddiy qilib string degan funksiyani ichiga olamiz bu 2 raqamini va bu stringga aylanib qoladi. Va ko'rib turganingizdek, dunyo va 2 deb chiqyapti. Demak, mana shu orqali o'zgartirishimiz mumkin. Yoki undan tashqari biz buni oddiy qilib 2 mana bu ko'rinishda yozishimiz mumkin edi. Mana shunday. Undan tashqari yana bir narsa, asosiy narsa, aytaylik, misol uchun stringni orasida qo'shtirnoq kelib qoladigan bo'lsa, misol uchun aytaylik, mana bu yerda biz qo'shtirnoq ishlatmoqchi edik. Lekin ko'rib turganingizdek, bu yerda xatolik bo'lib qolyapti, chunki salom deb mana bu yerda tugayapti qo'shtirnog'imiz va yana bunaqa bo'lyapti. Shuning uchun boshqa qo'shtirnoq, mana bitta qo'shtirnoq ishlatishimiz kerak bo'ladi. Mana shunday va bu yerda testni print qiladigan bo'lsak, salom dunyo mana bu shu ko'rinishda bo'lyapti. Lekin mana bu yerda ikkita qo'shtirnoqni ishlatmoqchi bo'lganimizda biz mana buni o'zgartiramiz bunday qilib va bu yerda ham bitta qo'shtirnoqni qo'yamiz mana shu ko'rinishda va mana shu ham ishlaydi. Ko'rib turganingizdek, mana shuni qaytaryapti. Demak, mana shu videoyimiz string to'g'risida edi. Agar videoyimiz yoqqan bo'lsa, like tugmasini bosib, kanalimizga obuna bo'ling va boshqa do'stlaringiz bilan ham ulashing. Keyingi videoda ko'rishguncha.